yulduz usmonova yomg'irli havoda uyda o'tirmaslikni tavsiya qilmoqda assalomu alaykum hurmatli tomoshabin agarda kunlik show biznes yangiliklaridan xabardor bo'lishni istasangiz kanalimizga obuna bo'lishni unutmang yomg'ir a mazza hava bo'lyapti o'tirmanglar uyda Men hozir ishdan chiqib bordim Shunda Kamera qiladim salpayib ob havo yomg'ir yoqqanda biz zumbo trenerimiz bilan mazza qilib o'ynadik zo'r kech qolibdanman Mana endi qolganiga yur yotan yuringlar xayrli oqshom hammaga yotmanglar yuringlar mazza qilib uxlaysizlar ochiq havoda mana shunaqa gaplar